11. misolimizda aytilyapti ki, ikkita sfera yuzlarining nisbati 2 ga teng deyapti. Misol uchun S1 sferaning S2 sferaning yuzasiga nisbatini topadigan bo'lsak, hop, endi mana shu sferaning o'z yuzasi nimaga teng edi? π r kvadratga teng edi, to'g'rimi? Demak, yozamiz 4 π r1 ning kvadrati deyman va mahrajda yana 4 π R2'nin kvadratı deyim ben. Hop, şimdi bana şu narsa bölgen iken 2'ye teng çıkıp şu. Şimdi bana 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 bunu kıspatırıp borsam. R1 kvadrat taksım R2 kvadrat. Demek teng bu kaladı 2'ye. Biz abi varmayın kere tam ondan. R1 taksım R2 teng buladı 2'ye. Şimdi ehtiyat ki buyurdu. Bu sferalar diametrlerinin nisbatini toping. Diametr nimaga teng? Ularning 2 ga ko'paytirilganiga teng. To'g'ri, mana bu yerga 2 yozsam, mana bu yerga ham 2 yozaman. Demak, D1 taqsim D2 ning nisbati ham nimaga teng bo'lar ekan? Mana yildiz bo'lar ekan. Kechirasizlar, qolib ketdi. Chunki yildiz olsak, mana bu yildizga tushardi. Demak, yildiz olsa 2 ga teng bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Hop, 12-chi misolimizda aytilyaptiki, tenglamasi mana shunday ko'rinishda bo'lgan sferaning radiusini uzunligini toping. Hop, endi uni sferaning tenglamasi mana bunday ko'rinishda. Demak, mana shu ko'rinishga keltirsak, radiusimiz kelib chiqar ekan. Hop, buning uchun nima qilamiz? Mana x kvadratni yozamiz dastlab. Nima ekan? Mana minus tur ekan-a, shuni minus 2 ko'paygan, 2 ko'paygan x deymiz va plus nima deb qo'yamiz? 4 deb qo'ydim. O'z-o'zidan havodan olib. Hop, endi buni eslab turamiz, mana bunday chiziq qo'yib, plus y yozamiz, y kvadrat. Hop, endi y kvadrat bu yog'i nima ekan? Yo'q ekan. Demak, y kvadratning o'zini yozar ekanmiz. Plus endi z ni yozaman. Z ning kvadrati z ning kvadrati plus 10 z ekan, ana shuni 2 ko'paygan 5 z deb olaman va plus o'z-o'zimdan 25 yozaman havodan olib va tagiga belgilab qo'yaman minus 35 u men nima yozdim o'z-o'zimdan 4 yozdim shuning uchun minus 4 qo'yib qo'yaman mana bu yerga 25 yozdim shuning uchun minus 25 qo'yib qo'yaman o'z-o'zimdan va teng 0 deyman. Hop, endi qaranglar, mana bu yerdan bu yergacha kvadrat formula, bu o'zi kvadrat kelib turibdi. Mana bu yerdan bu yergacha yana bitta kvadrat formulasi kelyapti. Demak, yozaman mana buni men. Hop, x minus 2 ning kvadrati bu. Plus mana bu y minus 0 ning kvadrati. Plus mana bu z minus z minus emas bunda z plus ekan bunda plus 5 ning kvadrati. Va teng. Hop, qaranglar endi. Mana bu minus 25 u, minus 25 u, minus 35. Hop, ular qo'shilsa necha bo'lib qoladi? Minus 60 bo'lib qoladi. Mana buni qo'shsam minus 64. Tenglikning bu yog'iga olib o'tsam plus 64 bo'lib o'tadi. Demak, plus 64 nechining kvadrati? 8 ning kvadrati. Demak, mana ko'rib turibmizki, radius nechaga teng ekan mana bu formulaga ko'ra. R kvadrat 8 ga teng bo'lsa, 8 kvadratga teng bo'lsa, demak R ning o'zi teng bo'ladi 8 ga. 8 deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. Hop, demak 13-chi misolimizda sharning sirtining yuzi kub bo'lsa, uning hajmi nimaga teng? Mana sirtining topish formulasi. Unga ko'ra 4 π r ning kvadrati teng ekan kubga. Hop, endi mana shu narsani biz topishim kerakki, mana bu yerdan dastlab r ni, keyin r ni mana bu yerga olib borib qo'yishim kerak. Bu yerdan r ni topsam nimaga teng bu? Hop, ildiz ostida q taqsim nimaga 4 π ga teng. Mana shuni endi men olib borib mana buning o'rniga qo'yaman. Shunda hajm teng 4 ko'paygan π ko'paygan r ning kubi endi mana buning kubi. Bu nima degani? Q ning. Hop, 3 taqsim 2-chisi degani va buning mahraji pastga tushib ketadi-da 4 π ning nimasi? Hop. 3 taqsim 2-chisi bo'lib qoladi. Va ko'paytirilgan nima bu yerda? 3. Mana shunga teng bo'lib qoldi endi bu. Hop, demak endi qaranglar, hisoblaydigan bo'lsak, mana bu
yerdan bu misol uchun mahrajga tushsin deylik, minus birinchi darajasi bo'lib tushadi, tengmi? Tenglik. Xo'p, mana bu nima degani? Qu izohida qu qoladi bundan, ha? Bitta qu chiqib ketib. Bu mahrajga tushsa 4 pi ning darajasida 3 taqsim 2-chi darajasi bo'ladi. Bu mahrajga tushsa mana bu ko'paytirilgan 4 pi ning minus birinchisi bo'lib tushadi. Va ko'paygan 3. Endi qaranglar, hisoblaymiz buni. Bu yerda darajalar bir-biriga qo'shilsa, bunga minus 2 ko'paysa, minus 2 plus 3 1 taqsim 2-chi bo'lib qolar ekan. Demak, q izohida q taqsim. Bu nima degani? Mana buni izdan chiqaramiz degani u. 2 izohida pi ko'paygan 3 bo'lib qolar ekan, demak, tenglik. Hop, bu yerdan qolyaptiki, q izohida q taqsim 3 kere 2 6 izohida pi. Demak, mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak, 14-misolimizda sharni bo'yash uchun deyapti 100 gram bo'yoq ishlatildi. Agar sharni diametri 3 marta orttirilsa, uni deyapti. Bo'yash uchun necha gram bo'yoq kerak bo'ladi? Hop, demak, ana shu bo'yoqning gramini biz 100 ga tenglaymiz. Ya'ni 100 gram bo'yoq ketdi desak, mana shuni. Hop, bu nimani bo'yash uchun ketgan bu? Mana bu formulani yozaman. Ya'ni 4 pi r1 ning kvadratini mana shuni bo'yash uchun mana shuncha bo'yoq ketgan. S1 bu. Endi S2 uchun qancha bo'yoq ketgan? Buni aniqlash uchun 4 pi r2 ning kvadrati bo'ladi. Endi aytayaptiki, diametri 3 marta orttirildi. Diametri 3 marta orttirildi degani radius ham albatta 3 marta ortdi degani. R2 3ta r1 ga teng bo'lib qoladi. Demak, bu yerdan mana buning o'rniga mana buni olib kelib qo'ysam, 4 pi ko'paygan r1 ning kvadrati ko'paygan 3 ning kvadrati 9. Mana bu bo'lib qoladi. Mana bu yerdan bu yergacha nimaga teng? S1 ga teng. Bu nimaga teng? 100 ga teng. Demak, 100 ko'paygan 9. Bu nima degani? 900 gram bo'yoq ketar ekan. Endi bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak, 15-misolimizda hajmi mana shunga teng bo'lgan shar sirtining yuzini hisoblang. Hop, hajmi mana bu narsa teng ekan shunga. Ya'ni 4 pi r ning kubi taqsim 3 teng ekan 19. 9 pi taqsim 16 ga. Hop, bu yerdan bu bilan buni qisqartirib boraman. Bu yerdan r ning kubi teng bo'ladiki, 3 bu yoqqa ko'paysa 27, 4 mahrajga tushsa 64 bo'lib qoladi. Hop, bundan kubni olsam, r nimaga teng? 3 taqsim 4 ga. Demak, mana shu 3 taqsim 4 ni endi mana buning o'rniga olib borib qo'ysak, uning yuzasi kelib chiqadi. Sirtini yuzasini aniqlash so'ralgan, chunki s teng 4 pi ko'paygan buning kvadrati, ya'ni 9 taqsim 16. Hop, 4 ga bo'lib yuborsam 16 ni 4 bo'ladi. Demak, 9 pi taqsim 4 degan javob bo'lar ekan. Yoki bo'lmasam bo'lingan ekan buni 9 ni 4 ga bo'lsak 2/1 taqsim 4 pi. Demak, mana shunday javob bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, demak, 16-misolimizda aytilyaptiki, radiusi 3-chi daraja izohda 2 ga bo'lgan shar yon sirti asosining yuzidan 3 marta katta bo'lgan konusga tengdosh deyapti. Konusning balandligini toping. Ya'ni mana bu kon shar mana bu konusga tengdosh ekan. Va buning radiusi teng ekan 3-chi daraja izohda 2 ga. Hop, bu yerda mana bu h, bu l, mana buni radiusini farqlanish uchun kichkina r desam, hop, endi bu yerda aytilyaptiki, konusning yon sirti asosining yuzidan 3 marta katta deyapti. Demak, konusning yon sirti nimaga teng? Pi r, kichkina r qilamiz buni, katta r emas, chunki katta r deb sharni ifodaladik. Demak, ko'paytirilgan kichkina r va ko'paytirilgan l teng ekan asosining yuzi pi r kvadrat, ya'ni 3ta pi r kvadratga teng ekan. Hop, endi bu yerda pi bilan pi ni qisqartirib bordik, r bilan r ni qisqartirsak l teng ekan 3ta r ga. Hop, endi qaranglar. Bu yerda aytayaptiki, mana bu shar bu konusga tengdosh. Tengdosh deganda shu narsani bilishimiz kerakki, ularning hajmi bir-biriga teng. Shundagina ular tengdosh bo'la oladi. Demak, sharning hajmi mana bu formula bilan ifodalansa 4 pi r kvadrat, ya'ni mana r kub. Buning kubi nechiga teng? 2 ga teng. Taqsim 3
teng ekan konusning hajmiga. Konusning hajmi nimaga teng edi? 1 taqsim 3 ko'paygan r kvadrat, ya'ni pi kichkina r'ning kvadrati ko'paygan h edi. Mana shunga teng ekan. Xo'p, endi biz bu yerdan h'ni topishimiz kerak. H'ni topish uchun nima qilamiz? Mana bu yerdan r bilan h'ni bir-biriga bog'lab olishimiz kerak. Buni bog'lash uchun pifagor teoremasidan qo'llaymiz mana bu yerdan. Unga ko'ra l'ning kvadrati nimaga teng? H kvadrat plus r kvadratga teng. Hop, mana bu r kvadratning o'rniga mana buni olib borib qo'yamiz. Shunda 9 r kvadrat teng h kvadratga va plus r kvadrat. Hop, bu yerdan hop r ni topsak, bu buyoq qotadi, 8 ta r qoladi. Buni mahrajga tushirib borsak, r kvadrat teng bo'ladi h kvadrat taqsim 8 ga. Hop, mana shunga teng ekan, demak, endi biz mana shuni mana bu r kvadratning o'rniga olib borib qo'yamiz. Dastlab mana bu pi bilan pi ni qisqartirib boraylik, 3 bilan 3 ni. Shunda 4 ko'paga 2 8 ga teng. Teng. Hop, h ning kvadrati taqsim 8 ko'paygan h. 8 ni 8 ga ko'paytirsak 64, h kvadratni h ga ko'paytirsak h ning kubi. Hop, demak, h ni topish uchun 64 dan kubni biz olsak 4 ga teng. 4 deyilgan javob esa mana a javobda keltirilgan. Hop, demak, 17-chi misolimizda aytilyaptiki, radiusi 5 ga teng bo'lgan shar. Hop, radius teng ekan 5 ga. Markazdan, deyapti, 3 ga teng bo'lgan masofada tekislik bilan ikkita jismga ajratildi. Ya'ni mana shu sharning markazi bo'lsa, bundan mana bu yergacha bo'lgan masofa 3 ga teng ekanda, mana shunda tekislik o'tkazilib, bu ikkita jismga ajralib qoldi. Ya'ni birinchisi mana bu tomoni, ikkinchisi esa pastki. Bo'lgan ikkita jismga ajraldi. Shu jismlardan kichigining hajmini toping. Kichigi ya'ni segmenti bo'ladi. Ya'ni mana bu formadan foydalanadi unga ko'ra. Ya'ni balandligi teng bo'lgan shar segmentining hajmi. Hop, unga ko'ra v teng pi ko'paygan h kvadrat. H bu qaysi h desangiz, bu mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan balandligi, ya'ni mana bu qism. Bu nechiga teng bo'ladi? Mana bu yerdan bu yergacha 5 bo'lsa, bu yerdan bu yergacha 3 bo'lsa, bu yer albatta 2 ga teng bo'ladi. 2 yozamiz. 2 ning kvadrati 4 ga teng. Qal ustida. Hop, r nimaga teng? Mana bu yer, ya'ni 5 minus h ning o'rniga 2 yozdik, 2 taqsim 3. Hop, tenglik. Bu 10 15 ko'paytirsak 2 kelsa 13. Demak, 4 ko'paygan 13 pi taqsim 3. Hop, demak, tenglik bu yerda. Hop, demak 4 ni 13 ga ko'paytirsak 52. 52 pi taqsim 3. Hop, demak 52 ni endi hop 3 ga bo'lsak 17 bor va 1 qoldiq taqsim 3. Mana bu pi. Mana shunday ko'rinishda javob bo'ladi. Demak, bunday deyilgan javob mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 18-chi misolimizda aytilyaptiki, sharning katta doirasining 125 pi ga teng. Endi u katta doirasi qayerda o'tadi? Mana bu markazdan o'tadi, to'g'rimi? Mana shuning radiusi r desam, ana shu pi r kvadrat teng bo'lgan ekan 25 ga. 25 pi ga. Hop, pi bilan pi qisqarib ketib 25 dan ildiz olsam 5 ga teng. Demak, radiusi 5 ga teng bo'lgan doira ekan. Sharning markazidan qanday masofada o'tkazilgan tekislik shardan hop deyapti. Shardan doirasining yuziga teng bo'lgan kesim ajratadi. Hop, endi mana bu yerdan qandaydir masofada mana bu yerda bitta kesim o'tkazilganda mana bunday ko'rinishda bo'lgan kesim mana shu kesimning yuzasi mana bu kesimning yuzasi 9 pi ga teng ekan. Ya'ni bizdan so'ralyaptiki, mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofani d desak, ana shu d nechiga teng bo'ladi deyilyapti bizdan. Xo'p, endi mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofani topa olamanmi? Topa olaman, chunki bu kichkina rga teng. Kichkina r nimaga teng? Pi r ning kvadrati teng bo'lsa 9 pi ga. Demak, bu yerdan r nimaga teng bo'ladi? 3 ga. Bu 3 ga teng bo'lsa, endi qaranglar, mana bu yerdan bitta radius o'tkazsam mana bu yerga nima qoldi? Mana bu yer 5 ga teng, bu yer 3 ga teng. Pifagor teoremasiga ko'ra d nechi chiqadi? D ning kvadrati 5 ning kvadratidan, ya'ni 5 ning kvadrati 25 dan ayiraman, 3 ning kvadrati 9 ni ayirsam 16, bizdan chiqarsam 4. Demak, 4 ga teng masofada ekan. Bu esa mana d javobda keltirilgan.
Hop, demek 19. misolimizda tomonlari 10, 10 va 12 ga teng bo'lgan shar sirtiga urinadi deyapti. Uch burchak tekisligidan shar markazigacha bo'lgan masofa 4 ga teng bo'lsa sharning radiusini toping. Hop, qaranglar. Sharning markazidan, sharning markazi mana shu yerda desam, hop, endi uch burchak tekisligi ko'rinishi uchun yonboshoq tutsam, mana shu yerda shar uch burchakning tekisligi turgan bo'lsa, shu yerdan shu yergacha bo'lgan masofa 4 ga teng ekan. Hop, mana shu yerdan turib, mana bu yergacha bo'lgan masofa esa qishqiz deb o'zi mana bunday chizish kerak edi. Shu yergacha chizib bo'lgan masofa esa uchburchakka ichki chizilgan aylananing radiusiga to'g'ri keladi. Hop, mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa esa ana shu sharning radiusiga to'g'ri keladi. Bizdan shu radiusni so'rayapti. Mana bu yer perpendikulyar 90 gradus. Hop, demak, radiusni topish uchun nima qilishimiz kerak ekan? Birinchi navbatda uning ichki radiusini topib olishimiz kerak, chizilgan aylananing radiusini. Hop, uni topish uchun esa formulasi quyidagicha edi. R teng hop 2 s taqsim a b c edi. A plus b plus c edi. Mana shu formuladan foydalanamiz. Dastlab bizga nima kerak? Yuza kerak. Yuzani topish uchun esa hop, Geron formulasini qo'llaymiz. Unga ko'ra yarim perimetr kerak. Yarim perimetr nimaga teng? 10 ni 10 ga qo'shsam 20, unga 12 ni qo'shsam 32, 32 ni 2 ga bo'lsam 16. Demak, yuzasini topaman. S teng ildiz ostida 16 ko'paygan. Hop, 16 dan 12 ketsa 4 ko'paygan. 16 dan 10 ketsa 6 ko'paygan, ya'ni 6 bo'lib qoladi. Geron formulasini bilsa kerak buni albatta. Hop, 16 dan buniga ko'paysam 64, undan 8 chiqadi. Hop, 6 6 dan 6 chiqadi. 8 * 6 48. Demak, 48 ga teng ekan yuzasi. Hop, endi mana bunga olib borib qo'yamiz. R teng 2 ko'paygan 48 taqsim 32 bo'ldi, 32. Bu bilan buni 8 ga bo'lib yuborsam 604. Hop, endi mana bu bilan buni qisqartirsam 2, bu 2 ni mana bu bilan qisqartirsam 3. Demak, mana bu 3 ga teng bo'lib qolar ekan. Mana shu shaklni bu yoqqa chizib olaylik. Shunda bo'lyaptiki, mana bu yergacha bo'lgan masofa 4 bo'lib qoldi, bu yer esa 3 bo'lib qoldi. Demak, mana bu yer radiusga teng bo'lsa, uni nima qilamiz? Pifagor teoremasidan qo'llab topamiz. Demak, ildiz ostida 4 ning kvadrati 16, 3 ning esa 9, qo'ysam 25, undan esa 5 chiqadi. Demak, 5 ga teng ekan sharning radiusi. Bu esa A javobda keltirilgan. 20-chi misolimizda aytilyaptiki, radiusi 13 ga teng bo'lgan shar sirtiga diagonallari 30 va 40 ga teng bo'lgan romb tashqi romb tomonlari urinadi. Hop, endi rombning tomonlari urinadi deyilyapti bu yerda. Shunday tasavvur qilish kerakki, misol uchun kaptogi butun to'p. Ana shu to'pga bitta rombni olaylikda qo'limizga. Shunday tiqqanimizda to'p u yoqqa o'tib ketmaydi, ya'ni sig'maydi to'p rombga. Xuddi mana shunday ko'rinishda urinadi unga ham. Ya'ni to'pni bir qandayda qolgan qismlari bo'ladiki, faqatgina bitta doira emas-ku bu. Mana bunday bitta undan kichikroq bo'lgan mana bu qismi urinadi. Ya'ni mana shu nuqtalarda rombning. Hop, endi aytayaptiki, romb tekisligidan shar markazigacha bo'lgan masofani aniqlang. Hop, buni yodda bo'lsalaring ham bo'linadi. Urinish nuqtasi mana shu yer bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerni sharning markazi desak, hop, uning markazidan rombning tekisligigacha bo'lgan masofa mana bu x. Hop, endi x bo'lsa tekisligidan, rombning tekisligidan uning mana bu yeridan mana bu yergacha bo'lgan masofa mana bu r. Bu sharning radiusi bo'ladi. Hop, mana bu rombning tekisligidan buning sharning mana bu radiusining uchigacha bo'lgan mana bu y masofa desam mana bu yer. Bu unga rombga ichki chizilgan aylananing radiusiga teng bo'ladi. Mana shunday ko'rinishda yozlab olsalaring ham bo'laveradi. Shunda bizdan so'ralyaptiki, mana bu masofani aniqlang deyapti. Ya'ni sharning markazidan rombning tekisligigacha bo'lgan masofani aniqlang. Ya'ni mana bu x ni. Mana bu 90 gradus bo'ladi har doim. Demak, radiusni topish uchun nima qilaman? Rombning radiusini. Unga ko'ra formulasi bor, to'g'rimi? Rombning radiusi teng edi yuzasining nimasiga? 2a ga nisbati. A nimaga teng? Hop, rombning bunday olib qaraydigan bo'lsak, mana bu qizil chiziq rombning diagonallari biri 30, biri 40 edi. Demak, mana bu 40 ning yarimi 20 desam, mana bu 15 ning yarimi mana bu 30 ning yarimi 15 ga teng.
Şimdi yani Pifagor teoremi sekure. Mana bu romb'nin tamamını toparlamam mı? Toparlamam. Mana bunun kvadratı 400. Bununki 225 koysam 625 bundan ise 25 degen elde çıkar. Demek romb'nin tamamları 25'ten iken. Hop endi romb'nin yüzdesini topuş bulması kan var. Onu diagonaldan koydanlarımıza S teng buladı. İki de diagonalinin köpeytmesinin yarımıya teng. Yani 30 köpeygen 20 taksım 40 taksım 2. Hop 40'ni 2'ye bölsem 20, 20'ni bunga köpeytsem 3 kerakda 600. Demek 600'ga teng ekan. Hop endi mana bu yerga olib kelib qo'yamiz shuni. 600 ni 6 ko'paygan 100 deb yozib olamiz va ma'rajda 2 ko'paygan 25. Hop 100 ni 25 ga bo'lsam 4. To'g'rimi? 4 ni 2 ga bo'lsam 2, 2 ni 6 ga ko'paytsam 12. Demak, ichki chizilgan aylananing radiusi 12 ga teng ekan. Demak, mana bu 12, bu yer 13 ekan. Çünkü mana bu yerda aytib o'tib ketgan radius 13 ga teng bo'lgan shart. Demak, x ni topish uchun nima qilaman? Pifagor teoremasini qo'llayman. X teng ildiz ostida 13 ning kvadratidan ayiraman 12 ning kvadratini. Hop 169 dan 169 dan hop 144 kesa necha qoladi? 25 qoladi, undan esa 5 degan ildiz chiqadi. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 21-chi misolimizda aytilyaptiki, shar radiusi 6 ga teng deyilyapti. Mana shu shar bo'ladigan bo'lsa, uning radiusi teng ekan 6 ga, r teng 6. Hop, radiusi 3 dan 30 gradus burchak tashkil qiluvchi tekislik o'tkazilgan. Ya'ni mana bu yerdan bitta tekislik o'tkazilgan ekanda, mana bunday ko'rinishda bo'lgan. Mana shu tekislikning uchi mana bu yeri, radiusning uchida yotar ekan. Ya'ni radiusning uchi bilan birgalikda mana bunday u ham diagonal o'tkazsam, mana shu burchak 30 gradusga teng ekan. 30 gradusga teng deyiladi. Tashkil qiluvchi tekislik o'tkazilgan deyapti. Shar bilan tekislik hosil qilgan kesimning yuzini hisoblang. Demak, mana shu ko'rib turibmizki, mana bunday ko'rinishda kesim paydo bo'lib qoldi. Mana shuning yuzasini topishimiz kerak ekan. Buni yuzasini topish uchun esa nima qilishimiz kerak? Mana bu 90 gradus ham uning radiusini topib olishimiz kerak, ya'ni mana bu kichik radiusini. Hop, buni topish uchun mana bu 6 ga teng. Hop, R ning 6 ga nisbati R'nin 6 ga nisbati ular orasidagi burchakning kosinusini beradi. Kosinus 30 gradus ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng. U bilan bu qisqarsa 3, demak R teng 3 ildiz ostida 3 ga. Hop, endi uning nimasini yuzasini topish muammo emas. S teng pi r kvadrat. Pi ko'paygan, buning kvadrati nechaga teng? 27 ga teng. Demak, 27 pi degan javob bo'lar ekan. Bu esa A javobda keltirilgan. Hop, demak 22-chi misolimizda aytilyaptiki, radiuslari 15 va 20 ga teng bo'lgan ikki sharlar. Demak, mana buning radiusini 15 deng, buniki esa 20 ga teng ekan. Bo'lgan sharlar markazlari orasidagi masofa 25 ga teng deyilyapti. Ya'ni ular bir-biriga mana bunday ko'rinishda kiyinishibdi. Ya'ni kirib ketdi bir-biriga. Natijada mana buning markazi bilan mana buning markazi orasidagi masofa mana bu yer teng bo'lib qopti 25 ga. Hop, endi 25 ga teng bo'lib qolgan bo'lsa deyapti, shar sirtlari kesishidan hosil bo'lgan aylananing yuzini toping. Ya'ni bular bir-biriga kesishgandan keyin mana bunday ko'rinishida aylana hosil bo'lib qoladi mana bu yerda. Mana shu aylananing yuzasini toping deyapti. Buni yuzasini topish uchun nima qilishni kerak? Mana bu yer markazi bo'lsa, mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofasi uning radiusi bo'ladi, to'g'rimi? Shu radiusini topib olishim kerak. Radiusini topish uchun esa quyidagicha foydalanaman. Mana bu yerdan mana bu yergacha bo'lgan masofa nimaga teng? 20 ga teng, to'g'rimi? 20. Bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa nechaga teng? 15 ga teng. Demak, bu 15, bu 20, mana bu 25 ga teng. Nima bo'lyapti? Bu 3 burchak bo'lib qolyapti. 3 burchakning balandligi bo'lib qolyapti mana bu yer. Mana bu yerdan bu yergachasi 25 bo'lyapti. Bu yer 20, bu yer esa 15. Endi qash balandligini topish uchun nima qilaman? Hop, 3 burchakning qash balandligini bu tomonini x desam, bu tomonini nima deyman? 25 minus x deyman. Hop, shunda xashning kvadrati nimaga teng bo'ladi? Birinchi navbatda xash kvadrati teng 20 ning kvadratidan mana buning kvadratini ayirmasi, ya'ni 20 ning kvadrati minus qalbsida 25 minus x ning kvadrati. Hop, yana nimaga teng xash balandligi? Bu tomoni bo'yicha. Hop, xashning kvadrati teng 20 15 ning kvadratidan x ning kvadratini ayirmasi.
Mana shunga teng. Endi bu yerda qashlarni nima qilaman? Bir-biriga tenglab yuboraman. Xo'p, demak, qashlarni tenglab yuborsam 20 ning kvadrat 400 minus buni kvadrat qilib yuborsam 625. Xo'p, mana minusning hisobiga mana minus plus bo'lib ketadi-da. Xo'p, 52 va minus x kvadrat teng bo'lib qoladi 225 minus x kvadratga. Xo'p, bu yerda mana bu x kvadrat bilan mana bu x kvadrat ayrilib ketdi. Xo'p, bu yerda 50x, to'g'rimi? Xo'p, 625 dan 400 ketdi, nima qoladi? Minus 225 bo'lib qoladi. Tenglikning bu yoqqa o'tadi-da 225 ga qo'shiladi, ya'ni 225. Bu 450 ga teng. Demak, 50x teng 450 ga. Nima qilamiz bu yerda? Bo'lib yuboramiz. Bo'lsak 9 ga teng. Demak, x teng ekan 9 ga. 9 ni mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. Shunda h kvadrat teng. Xo'p, 15 ning kvadratdan 9 ning kvadrati, ya'ni 225 dan ayirsam 81 ni 144 ga teng. 144. Bu yerdan h kvadrat nimaga teng? Unga mana bu topishimiz kerak bo'lgan radiusga ham teng, to'g'rimi? Radiusning kvadratiga. Xo'p, demak, bu yerdan h, demak, r de kvadrat bunga teng bo'lsa, ildizotdan nima qoladi? R teng 12 ga. Xo'p, bizdan uning uzunligini so'ralgan ekan, mana shu aylananing yuzatilgan emas, bo'ya xato o'qilib ketdi. Demak, uzunligi nimaga teng? L 2π r ga teng. Demak, 12 ni 2 ko'paytsak 24π degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Demak, 23-misolimizda aytilyaptiki, tomoni 12,5 ga teng bo'lgan rom tomonlari shar sirtiga urinadi. Sharning radiusi 10 ga teng. Romb tekisligi va shar markazi orasidagi masofa 8 ga teng bo'lsa, rombning uzunini toping. Xo'p, endi qaranglar, mana shu yerda shunday narsani bilinglarki, har qanday mana shunday romb bo'ladimi, uchburchak bo'ladimi, sharga urinyaptimi, mana bunday qilib chizib olasizlar har doim. To'g'ri burchak, uchburchak chizasizlar. Har doim mana shunday qilib bo'linadi. To'g'ri burchak 90 gradus burchak ostida burchakda kesishadi. Ya'ni mana bu yer sharning radiusini masofasiga to'g'ri keladi. Ya'ni sharning radiusi bu yer. Mana bu yer yoki hozirdan bu yer bu nima? Mana bu sharning markazi bo'lsa, sharning markazidan xo'p, rombning tekisligi bu yerda bo'lsa, uning tekisligicha bo'lgan masofa mana shu x desam, mana shu rombning tekisligidan mana bu yergacha bo'lgan masofa shu rombga ichki chizilgan radiusga to'g'ri keladi. Aylananing radiusiga to'g'ri keladi, ichki chizilgan aylananing radiusiga, rombga. Xo'p, bizda x berilyapti. Shar markazi orasidagi masofa mana bunga teng, romb tekisligi. Demak, mana bu 8 ga teng ekan. Bu yer esa sharning radiusi 10 ga teng ekan. Bundan kelib chiqadiki, Pifagor teoremasiga ko'ra mana bu 6 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Xo'p, 6 ga teng bo'lsa, aytayaptiki, rombning yuzini toping deyilyapti. Xo'p, endi rombning yuzini topish uchun, rombning yuzini topish uchun mana bunday formula bor. S teng 2a ko'paygan r. Ya'ni ichki radius a uning tomonlari. Demak, bemalol topish muammo emas. Demak, S teng 2 ko'paygan 12,5 ko'paygan necha bo'ldi? 6 tenglik. Xo'p, ko'paytiramiz. 6 kerak 12, 12 ni 12,5 ko'tarib ko'paytiramiz. Xo'p, 12 ni 12,5 ga ko'paytirsak 150 ga teng ekan. Demak, 150 degan javob bo'ladi. Har doim mana shuni yodda tutib o'tsalaring bo'ldi, muammo emas bu albatta. A javob bo'ladi. Demak, 24-misolimizda aytilyaptiki, radius 2 ga teng bo'lgan yarim shar. Mana shu radius 2 ga teng bo'lgan yarim shar ekan, r teng ekan 2 ga. Xo'p, yarim shar balandligining o'rtasidan mana bu yer bo'ladigan bo'lsa, uning balandligi, ya'ni uning o'rtasidan hosil bo'lgan, xo'p, o'rtasidan yarim sharning asosiga parallel tekislik o'tkazilgan. Ya'ni mana shu o'rtasidan asosiga parallel bo'lgan mana shunday ko'rinishda tekislik o'tkazilgan ekan. Xo'p, endi o'tkazilgan bo'lsak, o'rtasidan deganda mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan h balandligi nechaga teng bo'lib qolgan? Buni 1 ga teng bo'lib qolgan, chunki o'rtasi radiusning o'rtasida bu. Hosil bo'lgan shar qatlamining hajmini toping. Xo'p, bizdan mana bu segmentining bo'lsa, mana tepadagi tomoni, mana pastki tomonini hajmini so'rayapti. Demak, ana shu v qatlam desam,
Bu nimaga teng bo'ladi? Yarim sharning hajmidan mana bu segmentning hajmini ayirmasak. Demak, mana bu to'liq hajm. Demak, oldiga 1 taqsim 2 ni ko'paytirsam bu yarim hajm bo'ladi, ya'ni 4 pi ko'paygan r'ning kubi, ya'ni 2 ning kubi 8 ga teng taqsim 3. Mana shundan ayirib tashlayman mana bu segmentning hajmini. Segmentning hajmi esa mana bunga teng. Hop, bu yerda pi ko'paytirilgan h, h bu mana 1. 1 ning kvadrati 1 yozib o'tirilmas shuning uchun. R esa mana buning radiusi. Mana bu radius 2, ya'ni 2 minus 1 taqsim 3. Mana shuni hisoblasak bo'ldi, demak, tenglik. Hop. Mana bu 2 bilan 4 qisqardi. 2 x 4 8 kerak 16. 16 pi taqsim 3 minus, hop, bu yerda 3 kerak 6, 1 ketsa 5. 5 pi taqsim 3 bo'ladi bu yerda. 5 pi taqsim 3. Hop, endi 16 pi dan 5 pi ketsa 11 pi taqsim 3 degan javob bo'lar ekan. Demak, bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, demak, 25-misolimizda aytilyaptiki, sfera sirtidagi 3 ta nuqta orasidagi masofa 26, 25 hamda 20 10 ga teng. Sfera sirtining yuzi esa deyapti 900 pi ga teng. Shu 3 ta nuqta orqali o'tgan tekislikdan sferaning markazigacha bo'lgan masofani toping. Endi bu yerda boshqacha vaziyatda. Qur'on boyagidan ko'ra. Boyaginda urinyapti bo'ldi. Endi bunda nima bo'lyapti? Sferaning ichida urinib qo'yadi. Bu nima bo'ladi? Uchburchakka tashqi chizilgan aylananing radiusiga teng bo'ladi. Ya'ni boyagi usulni qo'llaymiz. Mana bunday ko'rinishda to'g'ri burchakni uchburchak chizamiz. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa shu sferaning radiusiga teng. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa ana shu bizga aytilayotgan x bo'ladi. Mana bu yer esa endi unga tashqi chizilgan radiusga to'g'ri keladi. Ya'ni radius 1 deb qo'yaylik uchburchakligini. Uchburchakligi bo'lsa sferaniki. Hop, endi nima uchun unday bo'lib qoladi desangiz, misol uchun mana 3 ta nuqta olaylik, bitta, ikkita hamda 3 ta bo'lgan nuqta. Mana shunday ko'rinishda uchburchak hosil bo'lib qoladi bu yerda. Endi shu uchburchakning tekisligi mana bu yer. Ko'ryapsizki, mana bunday ko'rinishda u urinadi, mana bunday bo'lib. Ya'ni shu sferaning sirtiga. Natijada unga tashqi chizilgan aylananing radiusiga teng bo'lib qoladi mana bu masofalar. Shuning hisobiga mana shu nuqtadan bu yergacha bo'lgan mana bu yergacha bo'lgan masofani topish uchun mana shu x ni biz mana bu yerimiz radiusga teng bo'ladi mana bu radius. Shunda mana bu nima bo'lar ekan? Unga tashqi chizilgan aylananing radiusiga teng bo'lib qolar ekan. Xuddi mana shu vaziyat bu yerda. Xo'p, demak, unga tashqi chizilgan aylananing radiusini topish uchun uchburchakka o formulasi bor. R 1 dedik uni. R 1 teng. Xo'p, a ko'paygan b ko'paygan c taqsim 4s degan. 4s. Ya'ni s uchburchakning mana shu uchburchakning yuzasi mana bu bizga aytayotgan 26, 24 hamda 10 bo'lgan tomonli uchburchakning yuzasi. Unga ko'ra Geron formulasini topamiz. Unga ko'ra izohi yarim perimetr. Xo'p, yarim perimetr nimaga teng? P shtrix deb qo'yaylik. Bunga buni qo'shsam 26 ga 24 bo'ladi, 50. Buni qo'shsam 60, 2 ga bo'lsam 30. Demak, 30 ga teng ekan. Xo'p, unga ko'ra 30 ni birinchi yozamiz. 26 dan 30 dan 26 ketsa 4, 24 ketsa 6, 10 ketsa 20. Xo'p, endi 6 ni 20 ga ko'paytirsak 120, 4 ni 30 ga ko'paytirsak 120. Natijada 120 ildizdan chiqar ekan. Xo'p, endi mana buni topib olamiz radiusini. Xo'p. Demak, 26 24 20 10 taqsim 4 ko'paygan 120. Hop, mana buni nol bilan mana buni 10 qisqarib ketdi. Mana bu 24 ni 12 ga bo'ldim, 2 bo'ldi. Buni bo'ldim, bunga 2 qoldi. 26 ni 2 ga bo'ldim, 13. Demak, R1 teng ekan 13 ga. Hop, R1 teng bo'lsa mana bu 13 ga teng bo'ldi. Endi x ni topish uchun menga nima kerak? Sferaning radiusi kerak. Sferaning radiusini esa mana bu formuladan foydalanib topamiz. Xo'p, bunga ko'ra ana shu 900 pi teng bo'ladi 4 pi r kvadrat sferaga. Bu yerdan mana bu bilan bu qisqarib ketdi. Xo'p, 4 ni uning maharajiga o'tkazib 900 taqsim 4 dan ildiz olib yuborsam nima qoladi? R
sfera teng 30 taqsim 2 bo'lib qoladi. Bu degani 15 ga teng ekan. Demak, mana bu yer 15 ekan. Hop, x ni topish uchun nima qilaman? 15 ning kvadratidan 13 ning kvadratini ayirib yuboraman. Biz bilamizki 15 ning kvadrati 225 ga teng, 13 ning esa 169 ga teng. Ularning ayirmasi 56 ga teng. Demak, biz zotni 56 ga teng ekan yechimimiz. Hop, endi buni sal soddaroq ko'rinishda keltirar ekanmiz. Mana shu 14 ga bo'linadi bu. 14 nima degani? 4 ko'paygan 14 degani bu. 4 dan esa 2 biz chiqadi, zotni 14 qolib ketadi. Demak, bunday deyilgan javob mana B javobga keltirilgan. Hop, demak, 26-misolimizda aytilyapti, sferaning radiusi 60% uzaytirilsa, sferaning yuzi necha foizga ko'payadi? Hop, endi qaranglar, R2 R1'den göre 60% artık, yani R1'nin bana bir R2 bu R1'nin 60% yani plus bunun 60% 0.6 R1 bo'ladi. Şimdi bu teng bo'lib qoladi 1.6 R1'ga. Hop, endi şimdi S2 qanday o'zgaradi deyapti yuzani ikkinchisi. Hop, yuzani ikkinchisi nimaga teng? 4pi R2'nin kvadratiga teng. Mana shu R2'nin o'rniga mana buni olib kelib qo'yaman. Tenglik 4pi R1'nin kvadrati qoladi va 1.6'nin kvadrati 2.56'ga teng. Hop, mana bu yerdan bu yergacha nimani beradi bizga? S1 ni beradi yuzasini. Demak, S2 teng bo'lar ekan S1 ko'paygan 2.56. Hop, endi buni necha foizga ortgan aniqlash uchun mana bu qismidan 1 ni ayirib 100 ni ko'paytirishimizga to'g'ri keladi. 2.56 dan ayiraymiz 1 ni va ko'paytiramiz 100% ni. Tenglik bundan 1 ketsa 1.56 ga ko'paytsa 156% ga ortar ekan demak. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan.